Onangning bir bolasi uylanadigan seni. Avval bunavingga top. Ona bola bo'lsa ham top, onangning bolasi birov berganda bo'lib qoladi. Qo'y po'y boqib mol qarab yuradi. Onangning bir sen uylanadigan. Bu qariyaga o'zim qiz topmasam, bo'ydoq o'tib ketaman shekilli. Aka, nechinchi yil edingiz? 94 midim yo 95 edimi u? Aka, nechinchi yil o'zi? Miloddan avval tug'ilgan. Qatdan topaman akangga qizni. Topish kerak, uylanishim kerak, meha. 98 midim? O'zi ham Mahmudlar bor payt yashagan ekansizda. Ha, adashmasam oxirgisini o'zim ko'muvdim shekilli. Eh, men ketdim. Jon Kennoyijon, mana shu akamga turmushga chiqing. Boring ey.